Do'stlar, qadrdonlar, mana Alif Cargo firmasini, xudo xohlasa, Moskva, Московский oblastlaridan доставка lari, yuklari mana Tursunzoda shahriga keldi. Inshaalloh bu yuklar Tojikistonda ko'p mintaqalariga, faqat Pomir bilan Badaxshon bilan Leninobod taraflariga bormaydi, boshqa hamma mintaqaga tarqatiladi. Yuklar chiroyli tarzda o'ralgan, stretch qilingan, yaxshi, toza qilib olib kelingan inshaalloh. Mana Moskvadan xuddi hozir yuklab yo'lga chiqayotgan yuklarday mana yuklangan. Do'stlar, qadrdonlar, Alif Cargo nomerlari hozir mana firmani обзор ni video oxirida qo'yamiz. Bemalol murojaat qilinglar. Moskva, Moskva oblastlardan o'zlaringizni kerakli yuklaringizni Tojikistonda yuboringlar. Sog' bo'linglar, video davomini tomosha qilinglar. Ҳамдиёрони азиз, ширкати Алиф Карго борҳоятонро аз шаҳри Москва ва аз вилоятош ба Тоҷикистон ба нархи дастрас расонида медиҳад. Борои худро аз Душанбе, шаҳри Нав, Ҳисор, Турсунзода, Ваҳдат, Кӯлоб, Бохтар, Файзобод, Норак, Роғун, Вахш қабул карда мегиред ба иштироки ширкати Алиф Карго.